Hurmatli kuzatuvchilar, mana biz Kasbi tumani Xo'ja mahalla qishlog'idamiz. Kasbiliklar alangalik salom. Aktivsizlar zo'r, hamma zo'r ketyapti. Молодец. Mana bugun Nexia qo'yishga kelganmiz. Xo'sh, пробег i 208 ming ekan. Пробег i, salonlari, holatlari zo'r. Aka o'zlari uchun полный химчистка qilib qo'ygan ekanlar mashinchani. Xo'sh, motorxonasini ko'rsatamiz. Motorxonasi juda ideal. Xo'sh, kirlarni, bolchalarni olasiz. Kapotlar yechilmagan. Bu kirlarni ham bolchalarini oling. Qo'ltiqlar umuman yorilmagan, трещина si yo'q. Усилитель o'ziniki, печать turibdi. Усилитель chalarni ham ko'rsatib yuboring. Bu tomon. Усилитель ni ham ko'rsatib yuboring. Kapotni ko'rsataymi? Kapot вообще ideal ekan, o'rtoqlar. Umuman tosh tekkan joyi yo'q, umuman tosh tekkan joylari yo'q. Juda ideal holatda turibdi. Aka zo'r mingan ekanlar. Bunday mashina topish kamdan kam holatda uchraydi. Eshikchalarni tagini germetiklarini ko'rsating. Germetiklari ishlanmagan, eshik taglari родной turibdi. Lekin bu arqa eshigida ichkari tomon germetikka shu ozgina краска tegdirib qo'yilgan ekan, lekin краска sepilmagan, краска tegdirib qo'yilgan. Buni mashina burchlar yaxshi tushunadi. Burchakchasi sepilgan, tashqari tomoni zang ozgina ko'tarilgani uchun kirlar, калинка lar родной. Arqa kirlarni ikki qarish joyiga mana shu yerda mana переход chasi turibdi. Mana shu yerga краска sepilgan. Bagaj xonalari zo'r. Bagaj xonachalari zo'r. Ozgina zangchalari bor, germetiklari o'ziniki, DTP bo'lmagan. Kapotni boltlarini ham tushirib yuborasiz. Kapotni boltlarini, bu tomon eshiklarini, arqa eshigini xuddi shunday holatda краска tegdirib qo'yilgan, lekin sepilmagan. Калинка lar родной o'ziniki, ishlanmagan. Ballonlari yaxshi holatda turibdi. Oldi eshiklari ham mana. Germetiklar o'ziniki. Salonlari alohida тема. Salonlari вообще ideal holatda turgan ekan. Badallarda umuman qirq chiziq joylari yo'q. Xo'sh. Motorni zavod qilib yuboring. 1.6 bor, boshqachada 1.6, 1.6. Motorda клочок larda umuman ovoz yo'q. Motor ishlashlari zo'r. Щуп ni ham ko'rsatib qo'ying. Motori yo'q, yemaydi deyapti egasi. Bitta проверка qilib yubordik baribir ham. Xo'sh, lyuks konditsioner, mashinamiz benzinda. Egalari bilan talash tortishuv 53 million, yana erimga biror narsa o'tib beradilar, savdosi bor. Murojaat uchun telefonlar 99 335 00 75. Ekranchani qizartirishni unutmanglar. Biz Kasbi tumanini yaxshi ko'ramiz.